Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana men bugun Temuriylar sulolasining yetuk namoyandasi bo'lgan Mirzo Ulug'bek tomonidan Samarqand shahrida barpo etilgan Ulug'bek observatoriyasidaman. Meni bu yerga kelishga, yana bir bor kelishga undagan qo'limdagi kitobdir. Ushbu kitob hurmatli yozuvchimiz, adibimiz Odil Yoqubov tomonidan 2021-yilda nashr etilgan bo'lib, Ulug'bek xazinasi deb nomlanadi. Asarda Mirzo Ulug'bekni bir necha qiyofalarda ko'rishimiz mumkin. Uni juda ham ma'rifatparvar podshoh, mehribon ustoz, adolatli podshoh, hatto oshiq qiyofalarda ham ko'rishimiz mumkin. Asarda Mirzo Ulug'bekning so'nggi kunlari fitnachilar tomonidan, dushmanlar tomonidan Mirzo Ulug'bekka qilingan yovuzliklar, u kishiga qilingan tuhmatlar, suiqasdlar haqida ma'lumotlar keltirilgan bo'lib, meni diqqatimni tortgan joyi Mirzo Ulug'bek hayotining so'nggi kunlarida ham, o'zining hayoti qil ustida bo'lgan vaqtida ham o'zini hayotini emas, hatto farzandlarini hayotini ham emas, balki mana shu o'zi barpo etgan maktab, ya'ni rasadxona va rasadxonadagi kitoblarni asrab-avaylash haqida juda ham jon kuydirgan va shogirdlariga, ayniqsa Ali Qushchiga juda ham bot tayinlagan. Nima bo'lgan taqdirda ham sen rasadxonani, bu yerdagi kitoblarni asrab-avaylash haqida juda ham tayinlagan. Rasadxonani va boshqa qadimiy yodgorliklarimizni bizgacha yetib kelishiga sababchi bo'lgan insonlar bor. Odil Yoqubov mana shu insonlarni juda ham batafsil, chiroyli qilib asarda yoritib bergan. Men sizlarga mana shu kitobni yana bir marta o'qishni, tarixiy yodgorliklarimizni ziyorat etishni va mana shu Ulug'bek rasadxonasiga ham yana bir bor kelishingizni tavsiya etgan bo'lardim. E'tiboringiz uchun rahmat aziz do'stlar.